Rostini gapman, ochiq gaplashamiz deydi. Yolg'on yo'q. Intervyuda endi yolg'on gapirish yoqtirmayman. Travma ko'p bo'lgan. Chunki gunohim ko'p bo'lgan. Tazgina pul ishlab, yo'q qilib. Buzilib ketganmiz. O'zimni hamma ayb. Karyera zo'r qilsam bo'lardi. Rejim yo'q. Rejim bo'lmagan. Rejim ko'rsatpalining rejimi. Men tarafdor emasman, legionerlar. Chunki bizda bolalar juda ko'p-da, yaxshi bolalar. O'sha federatsiyaning boshidan boshlab kelyapti. Qanaqa qilib kecha eshitib qoldim, 12 ta klubimiz Afrikaning litsenziyasini oldi. Qanaqa qilib? Amin bo'ldim. Mana shu O'zbekiston futboli kirib ketyapti, pastga ketyapti. Aziz toza, Maratam toza, 86. Bizga gapirdilar qilishgan, kimi ochiq gapiraman mana. Buni aytsiz ham bo'ladi. Ay shu aylanadi, kimi. Eng katta oyligim shu bo'ldi. Kechirim so'rash imkoniyati yuradiganda kimdan kechirim so'raysiz? Intervyuda endi yolg'on gapirish yoqtirmayman. Konkretni savol berilsa, to'g'rilab olishlarni yoqtirmayman. Dangal gapirishni yaxshi ko'raman. Dangal gapirsam ki momma. Shuncha jurnalistlarni har xili bor-da, ko'p jurnalistlar endi oxirgi payt ko'payib qoldi, tanqidiy. Oldin unaqa yo'q edi. Oldin hammasi xo'ja ko'rsin edi. Yo, bilmadim, men yaqinlarim etsin. O'zim nimadir deyishim qiyin. Chetdan odam so'ragan yaxshi, lekin men unaqa polida agressivni o'ynaganim bilan hayotda unaqa agressiv emasman. Nimagaki futbol o'ynaganda baribir agressivni o'ynash kerak futbol. Agressivni o'ynamagan futbolchi mana fikrimcha yaxshi futbol o'yna olmaydi. Agressiya hamma tomonda bo'lishi kerak. Poliga chiqdimi yonish kerak. Yuringdan o'ynash kerak. Agar hayotda ham ko'chada misol yursangiz, o'zingizni nima deydi, chest deydimi? O'g'lingizga aytadigan gap yoki onadanmi? Endi bo'ladi-yu, futbolda baribir so'kishadi, naq qilishadi. O'shanda ushlab turish qiyin, u narsada hech qachon ushlab turish. Boshqa narsa, mel-ishlar bo'lsa unaqa uncha-muncha chiqmaydi, manikilik. Trenirovochniy protsessda ham, o'yinda ham iloji boricha o'zimni ushlashga harakat qilaman. Oldin u yomon edim, to'g'ri, yoshligimda. Yomon edim, to'g'ri, yoshligimda ko'p endi o'zimday bo'lgan xatolarim ham ko'p bo'lgan. O'zgartirganimmi? Kallamni o'zgartirdim. Kallamni o'zgartirdim, to'g'ri aniqiga. Hayotga to'g'ri qarashni o'zgartirdim. Hayot kim? Burilish nuqtasi. Ha, burilish nuqtasimi? Hayotda-da u burilish nuqtasi o'zimda musibatlar ko'p bo'lgan. Aytishadi, musibat Allohga da'vat qiladi deyishadi. Qancha ko'p musibat olsang, shuncha musibatim ko'p bo'lgan, anaqalarim ko'p bo'lgan. Ko'p jarohat olganman, oilaviy hayotda bo'ladigan anaqalar meni ko'proq bu yoqqa o'zimni bosishga, o'zimdan qidirishga aybimni zastavlat qildi-da. Chunki hozir ko'p futboldan gapiradigan bo'lsak, ko'p futbolchilarimiz o'zidan qidirmaydi, ayb. Ayb qidirmasa, u hech qachon o'smaydi o'zidan qidirmasa. Bir xil aytadi, qidirdim, yo'q, qidirmadingsan. Qidirgan bo'lsang ham yana qidir, topa olmagan bo'lsang yana qidir. O'shani menga futbol tarafdan oladigan bo'lsak, shu lokomotivda o'sha mer ko'p aytdi, shunaqa bo'lgan menga. Men o'shanda meni boshimga urilgan. Что надо нимадир o'zgartirish kerak. O'shanda men kallamni perestroys qilishga erishganman-da endi avvalan bor Allohyu. O'zi oldin juda islagim ham kelmaydi, yaxshi emas edi. O'sha yulduzlik kasali, yo'q, o'sha 16 yoshimda boshlaganman-ku endi futbol. Boshlab tazgina pul ishlab, yo'q qilib buzilib ketganmiz. O'zimni hamma ayb. Karyera zo'r qilsam bo'lardi. Zo'r karyera qilsam bo'lardi endi. Anaqa armon barmon deyish noto'g'ri. Musulmon odamga noto'g'ri, men bu armon. Hammasi yaxshi ham yomon ham Allohning uchun.
Shu taqdir. Hech ham afsuslanmayman, lekin nimadir o'zgartirsam bo'lardi. Balki bo'lardi. Hayotdan juda yaxshi. Ko'z tegmasin og'irgacha bo'lsin-u. Bilmayman, sabab ota-onalarda bo'lsa kerak-da. Uydagi muhitda bo'lsa kerak. Oldidagi muhitda bo'lsa kerak. Yoshlikdan ba'zi misol uchun bizani pakalini, o'sha pakalini juda yomon bo'lgan, to'g'ri endi. Hozirgi pakalini yaxshi, ko'z tegmasin. Hammasi zo'r bolalarni tarbiyasi, o'zini tutishi. Allohni tanishi, namoz o'qishi ko'p. Komandalarimizda ko'p bo'ladi. Bilmayman, nimaga unaqa bo'lib, men shu ota-onalarda deyman, shu katta gap bo'lgan. Oiladan tashqari bo'ladi, misol uchun maktabga ketasiz, trenirovkaga ketasiz. Hozirgi bolalarning yoshligidan o'zi anaqasi yaxshi-da, muhiti, atrofidagi o'rtoqlari. Ular bizga qarab nimadir olishgandir. Oldingi pakaliniga qarab. Ili hozirgi katta bolalar ham, hozirgi katta bolalar ham ancha aqlini yo'qolganda. Masalan, bizga qatori bolalar ancha aqlini yo'qolgan, balki biz ularga nimadir o'rnatayotgandirmiz. O'rnak bo'lib turasizlarmi? Ha, albatta, u bolalarga, albatta, u bolalarga o'rnak bo'lmasangiz bo'lmaydi. Bu katta bolalarni yaxshi komandalar nimaga olib qoladi, shu bolalarga o'rnak bo'lib, bolalarni ushlab bolalarga azgina bu yerda mana futboldan tashqari hayot bormi? BTU degan narsa bor. O'sha yerda o'zini tutish yaxshi bo'lishi. O'rtoqlarim. Yaxshi o'rtoqlarim ham bor, xudoga shukr. Lekin o'sha paytda ko'p edi yomon o'rtoqlarim. Pulingizga qiziq bo'lmadi? Mayt. Hozir ham bor unaqalar. Lekin o'zim ham bilaman-da bu narsani. Qanaqaligini. Kim qanaqaligini. Eng yomon qilgan ishim nima bo'lgan? Yomon qilgan ishim ko'p bo'lgan. Ko'p bo'lgan. Endi nimadan yomon? Ya endi ular eng yaxshisi-ku. Tovba qildim-da. Endi u paytlar eslar yaxshi emas, lekin eng yaxshi shu endi. Ya endi narkotik. Bo'lgan unaqalar ham. Rostini gapman, ochiq gaplashamiz deydi, ayol yolg'on yo'q-u. Bo'lgan unaqalar ham. Bo'lgan. O'rtangizda ota-onangiz quvvatli olib borgan paytlar. Men yaxshi ota-on adam rahmatli kechlardan oldin unaqa qilib ushlab turardilar. I rollarni akam o'ynaganlar, katta akam. Pastyanni kontrolda ushlab turardilar. Men qochib ketishga harakat qilib urardim akamdan. Lekin bilmadim, akam uydagilarim ishonardi demanki, baribir kun o'zgarasan. Lekin hech qachon tavsiya qilmayman mani hayotimni. Oldingi hayotim. Yonimdagilar biladi nima bo'lgan, nima qo'ygan. Ayolim ham biladi. Ko'pchilik biladi qanaqa bola bo'lgan. Men eslayim kelmayapti, shu aytganingizdek hamma narsa bo'lganda. Hamma anu yomon narsalar bor, hammasi bo'lgan. Birovni urganmisiz? Futboldan tashqari. Ha, futbol ko'chadami? Ko'chada bo'lgan. Bo'lgan. Siz ham urgan. Cheram bilan bo'lgan voqea. Ha, cheram. Qiziq bo'lgan-a? Ha, cher juda qiziq bo'lgan. Endi o'tta shu momentda o'zi ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak, endi boshimgacha chiqarib yorganda oruvni keyin ushlab olmaganman. Qanaqa ushlagan, nima qilgan. Keyin o'zi Paxtakorga kakras o'tganmiz, o'shandan keyin Dubayga borsam, cheran Pakurga yugurayotgan ekan, anaqa individual yugurayotgan ekan. Men trenirovkaga kelganman, primoy Dubayga. Keyin qarab, yo'q, cheran yaxshi bola ekan, keyin o'zi o'zi ko'p legionerlar menda iliq ta'sir qoldirmaganda hech qachon legionerlar men O'zbekistonga legioner olib kelishadi-yu men tarafdor emasman legionerlar chunki bizda bolalar juda ko'p-da yaxshi bolalar juda ko'p bolalar olib kelsa yaxshisini olib kelsin so'rini olib kelsin cheran rostakazimi cheran bo'lgan bo'yin bo'lgan Melodinovich yaxshi legionerlar anaqa nima deydi komandaga foydasi tegganda, mana Gevarkan, keyin eski paytlar go'chkuli go'chkuli o'ynagan
ular stabilni o'ynab bergan-da. Uni bu legioner. Bizga o'zi legioner trener kerak. O'sha trenerga o'zbek trener kerak. Yosh. Yoniga o'rganish. A bizaniki na borot. Legionerlarni nima olib kelish? Legionerlarni atkatga olib kelishadi, bilmasam. Misol uchun mana bitta serbiyalik futbolchidan qancha atkat qilish mumkin? Ayni bilmayman. Endi eshitganingiz bor. Biz ham eshitganimiz bor. Shuni kimdir gapirish kerak-da. Endi qil dagovorni summasiga qaraydi-da endi uni. Summani aytmaymiz, deylik, 1 million dollar. Dan qanchasini qilib olish? 1 million dollardan. 1 million dollar. 100 mingdan deylik, 1 million hech kim bo'lmasa kerak, menimcha. Menimcha hammasi ham emas. Hamma futbolchilar ham atkatda emas. Shuni bilib olish kerak. Misol uchun legionerlardan ham atkatda bo'lmaganlari ham bor. O'zini hurmat qilgan yaxshilar atkatda bo'lmaydi. Atkatda bo'lmaydi. Hech qachon. Yaxshi legioner o'ziga uveren legionerlar hech qachon atkatda bo'lmaydi. Endi 100 ming dan misol uchun balki bordir, pap qorsharmi, yarimga yarim. Endi u yo'q, o'sha gaplash, lekin bor. Aniq bor. Lokomotiv chempion bo'ldi. 16 yil Lokomotiv chempion bo'lish boshladi. O'shandan oldingi hayotimni eslagim kelmaydi. Bu yog'im yaxshi, alhamdulillah. O'zingizni tengdoshlaringizdan qolishmaydigan darajada qobiliyatli deb o'ylaysizmi? Mazorman buni. Mazor bo'lganman. Maqtanish emasmi? Yoshlikda zo'r bo'lganman. Men yoshlikda trenirovka qilgan trenerlarim bu edi, hech mumkin. Dushodiga Nuraliyev ham. Maksimalist bo'lib gapiryapsiz. Hozir men zo'r edim. Faqat keyin taqdirim bo'ldi. Ha, men zo'r rostdan yaxshi, men yoshlikdan, mashindoligimdan yaxshi bo'lganman-da. Men misol uchun anaqada emas. Men hozirgi o'ynayotgan pokolenidan birinchilardan o'ynaganman-da. Men bilan Marat o'ynagan yosh bola bo'lib. Chunki Marat ham zo'r edi yoshligida. Nishodiga haligacha gapiradilar. Sen tanda gasi yo haligacha ko'rmaganman deydi. Agar anaqa bo'lmasa so'rab ham ko'rish mumkin deydi. Haligacha aytadi, tanda gas ko'rmadim. Men shuncha yil bab yo detski dilar edi shunday, bab yoshlar edi. Bilmayman nimaga. Men yaxshi bo'lganman. Travma ko'p bo'lganman. Chunki gunohim ko'p bo'lgan deydi. Men yaxshi ham Alloh yaxshi ko'rar ekan yana. Chunki bab arqonni torta olmadi deymanda. Arqonni torta olganda o'zdanlar o'lib ketadi. Olimpiya saralashdi eslayman-da. Zo'r avlod edi deysizlar avlod. Azizam bormidi? Siz aziz odil yo'q edi lekin. Yo, odil ham bor edi. 87 edi. Yo, 80 odil ham bor edi. Bormidi. Lekin asosiy emas edi. Yo, asosiy. Anzur himoyada edi. Marat bor edi. Klitskov o'ynardi. Sohob Jo'rayev. Yo, Kurshinskiy yo'q, Sohob Jo'rayev bor edi. Kimlar bor edi? Farhod. Italiya zo'r edi. Bollarimiz juda zo'r edi o'zi. O'yin masalasida juda ko'pchilik yoqqan edi sizlar harakat. Lekin natija bo'lish uchun narsani berish kerak-da yo'q. Bizda berilmaydi natija. U paytda endi men o'zi yarmidan yo'q qo'yganman o'zi o'tdi. Bollarni o'zi biladi nima yo'q qo'yganmi. Koreyaga ketayotgan narsagina mazam qochib qolib, qolib ketganmiz. Har balo. O'shandan keyin Koreyaga borishgan, yutqizib kelishgan kibr. Kibr yutqizib kelingan Koreyadan. Siz o'sha Koreyaga safar bo'lishingiz kerak. Bormaganman. Aeroportga olib ketganman. Olga ketishgan. Keyin o'shandan keyin o'sha mazam bo'lmay ketganman, zborniklar o'sha ketgan, u pasayib ketganman o'sha. Murabbiylar nazorat qilmasin shunaqa narsa. Ayni murabbiylar taktika chaqirmasin. Bilmas edi. Rejim yo'q. Rejim bo'lmagan. Rejim ko'rshapalining rejimi. Ertalab uxlab kechqurun yurish. Star. Shu holat yuragi chiqib o'ynardi.
Ya'ni yaxshi o'ynardik-da. Aytadi. Bo'lsa o'ylamayman dedi-yu. Oldin ipakalini shunaqa edi-da o'zi. Qaysi trener menga yomon aqtmagan? Karyeramda qaysi trener bo'lsa menga yaxshi aqtgan? Yaxshi ko'rardim mana. O'sha babayimdan boshlab Roshan Haydarov, keyin nepomnishi kelgan. Nepomnishi kelgan, undan keyin hammasi menga yaxshi bo'lgan. Men hech qachon ana qilmagan. Nima deydi? Nohaqli ani o'ynatmasdan hozir qilishadi-yu. Ya'ni ob o'tirib o'ynatmasdan nimadir yoqmay qolgan bo'lsa, ignor qilib qo'yadi, bo'ldi, yuraverasiz. Unaqa qilmagan hech kim. Lekin 16-yilda bir ko'qigan, birinchi yil. Unda serverli o'ynardi Lokomotivda. Server kapadi. Zo'r edi sostavimiz, shu ligada anaqaga borganimiz. O'shanda o'ynatmasdi Mirkoman. Choraygacha borgan. O'ynatmas edi. Ча өзмә чап позлашты уйнырдым, чап позлашны под нападающий позиция шунақ еді. Шо 16-нчы елда Мерко кем ойнатмады, ойнатмады, ойнатмады деп, кем битті опорнеге битті қойды, опорный позлаштыге битті қойды, пап тойнап кетіп қалдым. Ама ушанып байтты, немеге ана қолмы, уша бір ел ойнатмай, бір чығарып тұрады, бір ел ойнатмай емес, мен леген тренировкада постоянно ішлердім. Тренировкада хеч қашан негатив қылмағанмын, һәр дайым позитив. Har doim pozitiv, pozitiv o'sha orqali chiqib ketilgan. Trenerlar lekin rostdan ochiq gapiraman. Trener hech qaysi trener menga anaqa qilmaydi. Qaysi trener bilan ishlagan bo'lsam, har doim simpatiya qilgan menga. Har doim. Baba ham bilan anaqa muammo bo'lgan? Baba ham bilan endi o'sha muammo. Baba ham urushib turardi. O'sha buzilib ketishimga anaqa qilgan muammolar. Baba ham meni tarbiyalamoqchi bo'lgan. Baba ham hamma yomonlasa menga kelib baba zborniyni anaqa qildi yo deydi. Aytaman menga gapirmalaring. Menga u odam yaxshilik qilgan bo'lsa qilgandir, yomonlik qilmagan menga. Chunki yomonlik qilmagan odamni gapirolmayman. Mayli kim zborniy xalq qanaqasini nima deydi, nimadir qilgan bo'lsa ham to'g'ri noto'g'ri ishlar qilgan, lekin menga gapirishmadi, men gapirmayman unga negativ. Chunki u menga yaxshilik qilgan bo'lsa qilganu, lekin yomonlik qilmagan. Chiqacham. Haligacha salom alaykumimiz bor babayam bilan salom aytdim. Ko'p joylarda mana anaqa qilgan. Chiqib ketgan. O'zim o'sha paytda o'zim xarakterim yomon bo'lganda. Yaxshi gapirsa ham men bor. Kimsan deb ketib yuborardik-da. Yaxshi bo'lganda. Yo'q. 86 toza. Bizan avlodda maksimum 6 oy bo'lishim. Katta bolli yo'q bizda 2-3 yoshli bolli yo'q. Men o'zim bilaman-da, kimni ayting hozir men aytmayman sizga. Aziz toza, Marat ham toza, 86. Yana kim bor? Anzur 85. Uni yoshlikdan bilaman, traktorda katta bo'lgan. Yana Farhod ham 86. Sanjar Tursunov 87. Toza. Chunki yoshlikdan katta bo'lganmiz. Vitaliy 87. Akmal 86. Shorahmedov. Biz o'ynamas edik. Zamin yurardik. Shunaqa bolalar kelardi. Voy. Qo'rqib ketasiz bolalar ko'r. 4-5 yillar o'tdi. Viloyatdan kelgan bolalar. Ruvor bo'lardi u payt internet. Ruvor deb bolalar rostakasin bolalar. Zvonilarda hammasi o'ynashardi. Nima qilsin? Xo'x hech qaysi o'ynamayapti. Hech qaysi. Bolalardan birontasi bormi? Yo'q. Yaqin o'tmishda bo'lganmi? Yo'q. Bizni boshlayotganimizda dublda hammamiz birga borganmiz dublga. Asnovga o'tadigan paytda уже asnovga o'tildi, bitta ikkitasi o'ynadi. Ular ham zo'r o'ynamadi futbol. Yo, taniyman, lekin ularni ochmayman, o'rtoqlar. Lekin bor, lekin 80% futbol o'ynamagan. Katta futbol o'ynamagan, professional futbol. 80% nimagaki u katta bola, уже yosh bola o'zi o'tib ketadi bunglar. Vaqti keladi. Hozirgi paytda lekin kamaydi, ancha xudoga shukr kamaydi. O'zbekistonda Jamshid Iskandarov. Geniy.
geniy futbolist. Una futbolist men ko'rmadim hali. Men har doim bolani yaxshi ko'rganman. U boladagi futbolist ko'rmaganman. U bolani agar Guardiola deb u bola bo'lib qolganda, u bola vashib Messi bo'lib ketardi. Voy, u bolada juda ko'p kallasida narsa bor. Futbolni temada juda ni standartli narsalar ko'p, qo'llar. Juda ko'p. Travma oldi yo'mi? Qaysi yil oldi? Bir yilcha o'ynamadi. Bir yilcha o'ynamadi. Keyin Paxtakorga shota keldi, o'ynatmadi. Shota keldi, o'ynatmadi. Keyin ketishga majbur bo'ldi. Lokomotivga bordi, Lokomotivda o'ynadi. Yo'q, bu yerda yurdi. Hozir Koreyada. Lekin u bola haligacha o'ynasa bo'ladi u bola. U bola kallasi zalatoy kalla, unaqa. Yo'q, kimmana, kimni go'dasi rolini? Prosta atletizm sal kuchay, o'zi kuchay bo'ldi, Koreyada zo'r yuribdi, mana shu. O'zi kuchdan ham yig'gan u. Termaga bemalol lozim bo'ladi. Endi terma jamoamiz nima? Bizning terma jamoa. Terma jamoa deganda u terma jamoaga luchilar kelish kerak-da, o'zini ampulasida eng zo'rlar kelish kerak. En zor O'zbekiston deman, misol uchun nima, libo bitta pozitsiya olaylik, sentralni zashtini olaylik. Misol legionerdan bizda o'ynayotgan bola kuchli. Deb o'ylaysiz-da o'zingiz. Legioner primoshtasi bor-da. İşte o'n legioner. Yo, klub mayli. Milliy jamoaga tortadigan eng zo'r himoyachi kim masalan? Hozirmi? Hozir ko'rmayman hech kimni. Terma jamoa bilmayman, ular balu boshdan sasi dedi-yu, erib ketgan bosh. Masalan, bu bosh kim? O'sha federatsiyaning boshidan boshlab eriyotibdi. U futbol yo, har doim emas, hozir deyman. Voqealar men bu yil vashi ko'p narsaga amin bo'ldim-da bu narsaga. Federatsiya futbolni anaqasi bilan o'yi bilan emasdi, odamlarni anaqasi bilan. Nimaga unaqa qilmayman? Soqol qo'ygan futbolchi o'ynamasin, o'zim soqol qo'ygan. Qanaqasiga u? Aqlga sig'adigan narsa. Men soqolimni qo'yardim-ku. Chempionatda soqol bilan yuraman. Chempionatdami? Soqolni olsin. Chiqmasin? Qachon boshlandi bu yer? Ancha bo'ldi. Yo, mana mashil. Mashil ko'p narsaga anaq qildim. Amin bo'ldim deyman. Mana shu O'zbekiston futboli kirib ketyapti, pastga ketyapti. Undan oldin nima trenerlarga kasbim chiqib kezdi-yu, zo'rlab, to'g'rimi? Hozir uje soqolga yopishdi. O'yinga ta'sir qilar. Bilmayman nimaga, u nimaga qatta anunga yetgan xatni yuborib, soqolini olsin. Yo, anaqa ekanmiz, nima deydi, aytgancha. Yoshlarga noto'g'ri o'rnak bo'lar ekanmiz. Endi bu noto'g'ri narsa-da. Qattiq. Vashi kulgilidi, bobrega men keyin sekin so'rasam o'ynamay qo'ydimi, ikkita uchta o'yin. Nima u keyin chiqib keldi-da bu narsa. Men chinnimisanlar-sanlar, domba. O'ynatmay qo'ya qol, bilganman. Bilganingni qil. Yosh bo'laman men. Soqolingni olsang o'ynaysan. Tipi shunaqa to'g'onlashyapti-da. Saylov bo'ldi-ku. Kakraz Abraham yetkazib keldi, zborni yetkazib kelib. Anaqa bo'ldi. Sabrani bo'ldi. Bordingizmi? Saylov bo'ldi-ku. Saylashdi. Kimlandir? Men bordim-da o'shanga. Chaqirishdi futbolchilar nomidan bordim. O'tiribman. Endi saylov bo'yapti-da. Saylovda endi bizga berishdi. Ha, yo'q. Rozi bo'lsangiz xani ko'tarasiz, norozi bo'lsangiz yo'lni ko'tarasiz. Endi nomzodlarni tanishtirishyapti-da. Hammasi xo'ja ko'rsin-da. Gapirayapti. O'zbekiston, O'zbekiston futbol federatsiyasi bolalarga anaqasiga glavniy saylashyapti. Kim u, tanimaysiz-da? Lichni men tanimayman. Hamma xadi ko'ta, hamma bir og'izdan ha. Qanaqa bu, nima bu? Yo, men o'tirdim, oxirgacha eshitib. U mashinadan hamma narsachi xo'ja ko'rsin bo'lib ketgan deymiz. Hamma narsa bugun bo'lish kerak, bugun bo'lish kerak. Zborniyda ham misol uchun hozir Katanskiga berishyapti, 3-4-900 qismni deb borishadi. Bu noto'g'ri narsa-da.
bu juda noto'g'ri narsa. Berish kerak bu odam rost ishondingmi shu odamga? Ber ishlasin. Hozir so'rama rezultat. O'zbekiston hamma klubida pashti hammasi shunaqa. Trener olib keladi, rezultat qil deydi. Sirasi. Ay farqi yo'q, qo'rqishi yo'q. Okay. Rus kirib chiqdik, soqolimni olib tashlashdi endi. Rovdaga olib kirdim. Acha bo'ldi, karantinda. Ko'chada yurganidan yo'q. Ko'chada. Bo'lsa yurmasmagan. Keyin bilishdi. Keyin soqolingni olib chiqib ketasan deydi. Qirtishadi. Prem rovdada qirtishadi. Soqolga pravaga rasmga tushdim-ku. Ro'molni pravaga rasmga tushdi. Endi futbol men aytmoqchi bo'lganim, futbol o'ynashga soqolni nimadan xali bor demoqchiman. Ana qani to'g'ri, sudyalarni roshana kelib o'tirishibdi. O'sha kuni ani sabrani bo'pti. Nasaf gollarni, bizani golimizni absurdat qilishdi. Hammasi oqlanib chiqib ketdi. Ermat o'tkachi, o'tki futbolchi deyurgan odam, futbolist, futbol ichida yurgan odam. Misol uchun Farhod aka paytda shunaqa narsalar bo'larmidi? Mirabror aka, Farhod aka paytda bo'lmagandi. Fafelda kim o'tirib, Diyor o'tiribdi. Diyor ham endi jurnalist-da. Yaxshi bo'ladi, mayli, salomat. Kasbi ta'sir qiladimi? Kasbi baribir, nima deydi anu? Tunki eng glavniy joylarda baribir kasbiga o'tib ketib qoladi-da. Ana tunkisda bor, futbolda ham ko'p unaqa narsalar. Misol uchun o'zingiz sohangizda ko'p tunkisda. Men misol uchun kiraman-da, siz ishingiz menga savol berib turishi mumkin, o'tirib gaplashing. Lekin ana tunkislarga aqlim yetmaydi. To'g'rimi? Xuddi shunaqa narsa-da. Paka u bu O'zbekiston futboli hali bir qanaqa men kecha eshitib qoldim. 12 ta klubimiz Afrikaning litsenziyasini oldi. Qanaqa qilib? Qanaqa qilib bog'iga qanaqa qilib eding? U mayli 4 tasi tortar, 4 ta komanda tortar. Litsenziya deganda nima? Hamma narsa kirish kerak, poli, anaqa, men tushuncham bo'yicha shunaqa. Hamma narsa kiradi. Baza kiradi, anaqalar kiradi, misol uchun. 12 tasi qoptida, qanaqa qilib oladi bular? Tushunmayman. O'zicha Diyor keldi-yu, birinchi boshda kelganda Diyor, anaqa poylasini to'g'irlamasa o'ynamaydi. Boshda shunaqa qildi-yu, g'olaqovur qildi-yu, joyiga sop qo'yishdi. To'g'rimi? O'sha g'olaqovurni oxirigacha qilish kerak-da. Hozir bunda olib qarasangiz, vashi poylalar dabdali, razdevalkalar dabdali. Mazaq futbol o'ynaymiz-da. Nasafda o'ynaysiz futbol, Paxtakorga borib o'ynaysiz futbol, Lokomotivga futbol o'ynaysiz. Lobo komanda futbol o'ynaydi. O'ynashni bilmaydigan ham o'ynab ketadi. Namangan poylasi yaxshi. Qizilqumda yaxshi, Qizilqum ham yaxshi qilgan. Qilish kerak-da, poyla tribunasi bo'lishi shart emas, baribir tushmaydi odam. Poylani tekis qil. Keyin quraverasan tribuna. Turon so'raydi, Turon bekor chiqib ketdi. Shunga simpatiya qilish kerak edi Turonga. Baribir qilishadi-yu simpatiya. Bizda hamma narsa bundoy-ku. Turon chiqishmadi, o'sha simpatiya qilishmadi-da, ha? Bizda hamma narsa pas simpatiya-yu. Kim qanaqa? Shunaqa? O'zidan pas simpatiya chempion bo'lganmiz. Pas simpatiya ham bo'lgan. Ikkalasidan. Lekin Lokomotivda oxirgi chempion sifatimiz juda haqqoniy bo'lgan. Paxtakordan tortib olganmiz. 18-yil. Umuman tagavarlik bo'lmadi. Umuman. Butun sezon. Chunki biz sizda bo'lsa o'sha payt formatni o'zgartirishdi-yu. 6-ta qilishdi. Biz babni birinchi o'ringa chiqib ketib qoldik. Pastda yurdik o'zi yutqizib, anaqa qilib qiynalib yurdik. Shundan keyin o'sha payt o'sha yili zo'r chempion bo'lgan. Eng mazza qilgan chempionligim o'shanda bo'lgan. O'zim komandani o'zim mazza qilib chempion bo'lgan. Eng ko'p pul oxir Paxtakorda oldim. 89. 89. Yillik. Qancha? Paxtakor butun sostavni olib chiqib ketdi, 100 bekit o'tirasiz. Mammi 150 mi? Shu aylanadi 200 millionga. Eng katta oyligim shu bo'ldi. Men undan oldin kunaqa katta pul o'ynamaganman. Tak. Endi men 16-dan buyog'ini gapiraman, buyog'ini eslamayman. U yog'i 16 yoshimda katta pul olganman, 17 yoshimda. U paytda hisoblasangiz
O paytda endi vaqt boshqa pul edi-ku. Yaxshi pul olib, o'shani buzilganman de. Keyin 16-yildan boshlab 16-yilda uje o'sha travmadan 15-ta travmadan chiqqandan keyin kam pul olib, sekin-sekin. Hali-hali o'sirardim-da, unaqa katta pul olmaganman, masalan 20 ming, 30 ming yiliga. Yo, men trener bo'laman, men lutchi trener bo'laman, Alloh xolisi. Veringni gapiraman, men inshaalloh lutchi trener bo'laman. O'zbekistonda yaxshilaridan bo'laman. O'zimga zadacha qo'yib, o'qib oldim, o'sha birga ham o'qidim, hozir aga o'qishib kerak. Sekin hozir, agar tugatsam dubldan boshlayman. Lokomotiv dubldan boshlayman, Alloh xolisi. Kapadzi. Kapadzi anaqasi yengi. Metodikasi futbolga anaqasi ko'rishi, futbolni filosofiyasi, futbol tushunishi yengicha. Ko'p trenerlarimiz eskichada qolib ketgan. Abramov mech qolmadi, eskichaligi chiqmadi. Trenirovochniy protsess eski. Qarashlari eski, o'yinchiga qarash eski. Uje oldingi, misol uchun men trener bo'lib turib, oldingi o'yinchilarga, oldingi trenerlarni qarashi bilan qaraganimda, texnikasiga qarayman, unaqasiga qarayman, bunaqasiga. Hozirgi trenerni umuman boshqa narsaga qarayman. Uje bolani telosajeniyasi, ko'rinishi, agressivnisi, o'yin paytida qanaqa texnika avtomatikki bo'ladi u narsalar texnikasi, obrabotkasi. Hozirgi futbol uje vashi boshqa narsa. Hozir atletikki futbol bo'lib ketgan. Atlet bo'lmasang futbol o'yna olmaysan. Shu, men hozir ko'rganlarimni ko'padagi idealim, hozir ko'pib eng anaqasi zo'r ko'pada. Ko'pada. Kelajagi bor. Keyin Denis chiqotdi, u ko'pani yosh bilishlashgan, ko'pa bilan Denis Kostorichenko degan Lokomotivda. O'sha oxirgi nasafga olib bordi-yu bizni. O'sha bola. Qolganlar endi bordir, bilmayman, lekin men ko'rmaganman qolganlarni. Balki qarshida bordir, Rozakaning shogirdlari. Vaqtimni behuda sarflab tashladim. Ko'p vaqtimni. Rosa ko'p. Juda ko'p. Sanab o'tirsam, bu 1 soat o'tib ketadi. Vaqtimni zoya ketkizganim eng alamisi shu. Bu sog'ligan narsadan beri oldim. Berdi. Bergan. Yo'q. Chunki qo'limdan hech qanaqa ish kelmaydi. Boshqa. Ya, maqoqchilar endi bu oddiy, misol uchun abu yopishtirib qo'yish, misol malarli degan bo'lsak, kelmaydi qo'limdan. Yerchi yopishlar endi oddiy ishlar ular qilsa bo'ladi. Lekin именно kasbda kasbni qila olmasam kerak menim uchun boshqa ish. Qiziqishdanmi? Qiziqish hozircha ham qolmagan. Oldin mashinaga qiziqardim. Hozir qiziqish faqat shu. Qiziqish nima deydi ana? Qiziqish oila faqat. Oilani o'zim manaqam, keyinchaligim oilam manaqa. Atrofim, uyimdagilar. Shularni kelajagi akademiya qurardim. Katta qilib qurardim akademiya. Faqat detski. Hammas sharoitlar detski, hamma, hamma narsa. Yoshlikdan boshlab vitaminizatsiyasini to'g'irlardim bolalar. 14 yoshdan boshladi, ketdi o'zi vitaminizatsiya etapma etap. O'shanda ko'rasiz bolalar qanaqa Premier Ligada nima unaqa yuguradi bolalar. Hammasi vitaminizatsiya. Bizada u 2 marta 100 metrga borib kelsa, har 2 soat kerak damgada, a ular to'xtamaydi. Harsillamaydi, televizorda ko'rasiz. Hammasi vitaminizatsiya. Hammasi rejim vitaminizatsiya. Akademiya qurardim. O'sha proyektlarim ham bor. Inshaalloh quraman. Rejada bor. Quraman. Katta qilib baza bir 8-tacha poli bo'ladi. Faqat bolalarga hech kim kirmaydi. Faqat bolalar bo'ladi.
Xo'p, totalizator, kelishilgan o'yin. Haqiqatlar. Aralashganmiz. Yo'q. Bir marta bo'lgan. Samarqandda o'ynardim. Biz topshirganmiz. Samarqand topshirgan. Bilib o'ynagan. Bilib o'ynaganman. O'sha Samarqandda o'ynaganman yoshligimda. Undan keyin balki biz sotib olarmiz, men bilmas edim. Chunki bilmas edim, rostakasini bilmas edim. Nega hamma ham bilmas edi? Biladigan, ya'ni to'g'ri keladigan odamlarga aytiladi bu narsa. Bizga porlagan qilishgan, kimni ochiq gapiraman mana. Buni aytsangiz ham bo'ladi. Hamma yerda ovozi bo'lib ketgan. Bizga katta summa chiqishgan. Chempionlik o'yiniga kirasiz. O'sha paytda ves komanda atkaz qilganmiz. Katta summa. Atkaz qilib bo'lmaydigan summa. O'sha paytda legioner mana kaxa bor-ku, kaxa. Legioner kaxaga hurmatim oshgan. Bollarga hurmatim oshgan. Hamma bollarga. O'sha paytda kakras anaqa misol pul yo'q edi komandada. Shunaqa bo'lgan, lekin biz sotmaganmiz. Sotmaganmiz. Umumiy komandaga chiqishdi. Umumiy komandaga. Xolasang, bitta o'zing, xolasang, ikkita, xolasang, uchta farqi yo'q. O'pish summa ban otiladi. Topshirasizlar bo'ldi. Biz naprins chiqib uchib yurganmiz. Kim aytgan gap sizlarga? Odamlar olib kelgan. Futboldagi odamlar. Yo'q, tushundim. O'sha sizlarga shu gapni aytgan oxirgi odam kim? Vosita chiqib. Oxirgi odam u tanimaysizlar. Klub ichidan. Bizani emas, Naryo klubi. Odam kelib, aynan sizlarning klubi kimga aytgan bu gapni? 2-3 ta bolalarga. Ha. Uyiga boradi. Ha. 2-3 ta ключевой bolalar. Bor, bolalar bor. 4 ta bolalar bo'ladi. Ular kelib shartda sizlarga aytishgan. Aytilgan. Bolalar tanlaydi. Yo'q, yo'q bu. Kakras shu paytda pul yo'q edi. Komandada pul yo'q edi. Hamma bir ovozdan. Hamma bir ovozdan yo'q edi. Katta garitsik. Summa qanday? Katta edi summa. Anaqa edi. 5 million, 10 million. Yo'q. Unaq katta, u boshqa katta-yu. O'zbekiston futboliga juda katta-yu. 1.5-2 million chiqishgan. 1.5-2 million. O'shani tugatib bo'lmadi. Xohlasang bitta o'zing qilib qo'y. O'shanda Sakeniki bilasiz? Sponsor edilar. U odam zo'r ishlar qilgan bizga. Yaxshi, okey. O'sha paytda ta'mir borgan edi bizga. Sakeniki kakras o'sha paytda ozgina qiyinchiliklar bo'lib qolgan. Okeyda, ozgina endi pul o'zini biznesida pul tortilib qolgan paytda boshqa joyda ko'p mening fikrim bo'yicha berib yuborlardi. Bizga shunda tam bergan. Shundan keyin soatlar padarik qilgan bo'ladi. Mana sanalmish deb. Ya'ni u qarz bo'lmagan, plus pul keyinchalikroq berdi. Keyin yo, qarz bo'lmaydi, u beradi, u brat bergan hammasini. O'zi tortilib qolgan ozgina. Mujiklar deganlar. Yo, totalizator kelishi haligacha teatr bo'lib yotibdi. Teatr hammas. Teshigimiz bordi katta. Chelin teshigi bo'lsa, suv to'ldiraverasiz, oqib ketaveradi. Har doim shu bitta, ikkita gol yetmaydi yoki nimadir bo'ladi. O'sha anaqalar yomon-da tepadagilar. Hammasi abjorlar, yeb qo'ysa. Hammasini yeb qo'ysa, ham oyog'ini iloji bo'lsa oyog'ini ham tiqadi-da ular. Lekin siz rozi bo'lib necha yildan beri shu sistemada o'ynayapsizmi? O'ynayapman. Agar sizga isyoningiz bo'lsa yoki siz bu narsaga. Endi tashlab, men aytaman, boshqa kasb qila olmayman, deb. Men o'zi. Endi o'zi. 16-chi yildan beri men o'zgargan ekansiz. O'zgargandan keyin tabiiyki futbolni buna harom qarab ishlaysiz-da, sizga isyon bo'lish kerak. To'g'ri. Lekin 5 yilki siz shunga rozisiz. Endi 5 yildan beri chempion bo'ldingiz-ku endi, endi yaxshi chempion bo'layotgan komanda endi. Nima deysiz endi? Sizga hammasi anaqa berayotgandan keyin nima deysiz? Siz shunaqa katta bir kirib ketgan yomon tizimni ichida bir ijrochi bo'lish o'zingizga. Yo'q, ijrochi bo'lish boshqa narsa. Men ijrochi deganda men o'zim ijrochi deb o'ylamayman. Yo'q, shuni ichidasiz. Ichidaman, to'g'ri. Shu yurish o'zingizga ko'rasiz. E'tiqodingizga to'g'ri kelyapti. Qiynadingiz savol bilan bor. Siz
To'g'ri kelmaydi, to'ppa to'g'ri. Lekin yurtsiz ko'shuncha. Bo'lur, yo'q, yo'q. 5 yildagi yurt. To'g'ri kelmasa. Da. Ya majburiyat va e'tiqodga to'g'ri kelmaydi hamma narsa Allohdan. Men nimoqchiman? 5 yil nima yurdingiz deyapsiz? Men o'ynagan joyimda unaqa narsalar menga yetib kelmagan, men bilmaganman. Lekin borligim. Men lekin ko'rib bilardim. Lekin gapirardim. Nima unaqa, bunaqa. Masalan, zborniyni, zborniyga aralashmayman. O'yinni ham ko'rmayman. Rostakasim bor. Zborniy o'yinni ko'rmayman. Bir marta, ikki marta ko'rdim, anaqa paytda, Cooper paytda ko'rdim. O'yin bor edi azgina bo'lsa ham. No, anu bolalar nima qilayotganini bilyotibdi. Hammasini konkretni zadaniyasi bor. O'ynayapti. Cooperda minnatdor bo'ladigan odam menimcha Jalol bo'lishi kerak, Masharipov. U bolani perestroy chiqardi, kallasini to'g'rilab. Sanat bo'rda o'ynamasang, futbol o'ynamaysan, orqaga qaytmasang. U qaytishni boshladi, qarang qanaqa bo'ldi. To'g'rilash mumkin. Mumkin. Qon olish kerak. Butunlay qon. Trenerlar olish kerak. Sizlarni avlod eplar edim. Eplash kerak, men ko'zim yetadi. Chunki hammasi to'q bo'ldi. Ko'pa server, odil, panjar. Hammasini ko'zi to'q bo'ldi. Azin bilmadim men nima sabab bo'lganini. Sababini bilmayman. Vashe, minut ichiga gollarni o'tkazib yuborishadi. Shunaqa rol ijro etib berishadi. Hayron qolasiz. Hozirgi studiyasi qanaqa? Studiyasi endi o'sayotgan bo'lar. Balki hozir xato qilayotgandir. Men shunga yaxshi gumonim bor. Hozir xato qilayotgandir. Yoshda ham emas. Birinchi marta studiyada qoyotdi. Endi birinchi yili. Tepasi endi shu aytganimda yirib ketgan tepa. O'sha pakalini, o'sha tepalar alishib, hammasi alishsa, qon olishi kerak, qon. Birinchi murabbiyim, shu degan minnatdor bo'laman har doim. Kelgan, mana shu o'tkazish davrida Mirkoga rahmat deyman, har doim, haligacha rahmat deyman. Mirko yelich bo'lmaganda, men perestroy chiqmas edim. Hozirgi bolalarga maslahatim ishlash kerak, trenirovka qilish kerak faqat. Rejim qilish kerak. Keyin xatoni o'zidan qidirish kerak har doim. Har doim xatoni o'zidan qidirish. Topa olmadimi yana qidirsa. Topadi va. I ishlash. Faqat shu. Agar yaxshi futbolist bo'laman desa, shu. Maslahat shu inson bo'lish kerak. Nimaga kelganimizni bilishimiz kerak. Qatga borishimizni bilishimiz kerak. Maslahat hech qachon insoniyatdan chiqib ketish kerak emas. Baribir nima desa bo'ladi. Oxirimiz aniqda. Qalaga kelganimiz ham aniq. Kechirim so'rash imkoniyati berilganda kimdan kechirim so'raysiz? Otam rahmatlidir. Ko'p qiynaganingiz. Yo'q, ko'p xafa qilganman. Hozirgi ham bo'ldi, mashinalar, anaqalar, padarik qilishyapti-yu, otaga. Shunaqa minimaliya qila olmadim-da. Mana necha yosh edim man odam o'tganlarda hozir aytaman 2010 yil o'tganlar, kichik katta o'g'lim tug'ilgan edi, kakrasi bir oydan keyin o'tganlar. 2010 yil o'tganlar ham. Man o'shanda 24 yosh bo'laman. O'sha paytgacha 24 yoshimgacha normal pul topib qo'yganman, deyman. Yaqinlarimga nimaga qilmaganman de. Ko'chaga tashlaganman. O'tib o'tganlarni shu payt to'liq keyin his qilyapman. O'sha payt endi Alloh joylarini jannat qilsin. Shunaqa. Oilangizni, o'sha ota-onangizni bilinib judayam ortgan paytlaringiz? Bo'lgan, ko'p bo'lgan. Qiynalasiz. Yo'q, eslamayman. Undan ko'ra borib ko'nglini olaman.
yana. Shu duolar orqali biz yuribmiz edi. Onam o'z hayotlar hamil. Onam duosi bilan yuribmiz edi. Balki shu darajaga ham shu duolar sababchi bo'lgan. Hayot egzamin. Hayot imtihon. Imtihondan qanaqa o'tishimiz glavniy. Hammaga shu imtihondan chiroyli o'tishga tilakdoshman. Hech qachon. Sizlarga ham. U hammasi bo'laveradi. Pul keladi, ketadi.